Buxoro shahrining eski shahar qismiga tutash hududidagi sayyohlar serqatnov, odamlar gavjum bo'ladigan samoniylar istirohat bog'i 2023 yildan boshlab davlat xususiy sherikchiligi asosida zamonaviy holatga keltirilishi bo'yicha vazifalar belgilangan. Xo'sh, bog'da kutilayotgan o'zgarishlarga aholi qanday munosabat bildiradi? Televizorlarda zamonaviy parklarni ko'rib, biz ham havas qilardik. Qani endi biz shunaqa bo'lsa? Biz uchun yangi bo'lsa, qancha yangilanish bo'lsa, shuncha yaxshi. Parkimizni chet elli nimalarga o'xshatib qurishlarini istaymiz. Atrofdagi attraksionlar, mana ko'pgina savdo joylari ancha eskirib qolgan. Chet ellarni parklarini ko'ramiz yoki mana poytaxtimizdagi parklar ham juda ham chiroyli ko'rinishga ega. Xohlardik Buxoroda ham shunaqa joy bo'lsa. Bog'ning qoq markazida joylashgan attraksionlar qismida ham bir qancha o'zgarishlar amalga oshirilishi rejalashtirilgan. Xususan bu yerda tadbirkorlik faoliyati uchun mo'ljallangan eski tipdagi yengil konstruksiyalar o'rniga mana bunday zamonaviy yangi konstruksiyalarni o'rnatish belgilangan. Bu esa tadbirkorlarda bir qancha tushunmovchiliklar kezi kelsa noroziliklarga sabab bo'lmoqda. Qurish uchun bizga na joy ajratib beribdilar, na proyekt ko'rsatibdilar. Lekin biz buncha narsani qayerga etamiz? Bizga hozir joy ajratsalar, biz hozirdan boshlab poydevorni qilib borib bularni ko'chiraverardik-da. Bu yer polni yangilanadi. Tadbirkorlarning haqli xavotirlariga ko'ra, masalaga oydinlik kiritish maqsadida istirohat bog'i direktorini manzilga chorladik. U bizga yangi loyihalarni tushuntirarkan, hududda bartaraf etilayotgan eski inshootlar o'rniga yangilari o'rnatilishi va bu joylar eng avvalo shu yerdagi tadbirkorlarga berilishini aytdi. Avvalgi foydalanganlarga taklif beriladi. Mana sizga yangi budka, xohlasangiz joylashing. Eskisini lekin olib chiqib ketish sharti bilan. Rozi bo'lishsa ko'chishadi, rozi bo'lishmasa boshqa yoqda savollar faoliyatini savdo faoliyatini davom ettirishadi. Endi faqat to'lovlarda farq bo'ladimi? Ijara to'lovlarda albatta farq bo'ladi. Tadbirkorlarni ham aynan mana shu masala, ya'ni yangi ijara narxlarining belgilanishi qiynamoqda. Chunki ularning ba'zilari ijtimoiy himoyaga muhtoj oila hisoblanadi. Ayollar daftariga turaman 3-chi nimasiga, toifasiga. O'zim ham sog'ligim yo'qligi guruhga olmayman. Oyoqlarim suyagi yemirlish, lichinim, doimli lichinim bilan yurayman. Erim bilan direktorning oldiga kirdik, vaziyatni tushuntirdik. Men 2-chi guruh nogiron dedilar, sharoitim og'ir dedilar. Ijtimoiy himoyaga muhtoj tadbirkorlarga imtiyoz qo'llanishi mumkinmi? Ijtimoiy himoyaga muhtoj tadbirkorlarga biz albatta imtiyoz beramiz. Narxlarni pasaytirgan holdami yoki elektristvalardanmi nimadir imkoniyat yaratib beramiz albatta u bo'ladi. Zero har qanday o'zgarish avvalo inson uchun ekanligini hisobga olsak, amalga oshirilayotgan bunday yangilanishlarda ham aynan xalq manfaatlari ustunligini ta'minlash muhimdir. Madrahim Turdiyev, Abdulla Rajabov, Zamon informatsion tahliliy dasturi uchun Buxorodan tayyorlandi.